Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, bog'bonlar, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun 28-mi? Bugun 28-aprel. Ayni payvand qilish vaqti. Bundan keyin yana qilsa ham bo'lardi, bundan ilgariroq qilsa ham bo'lardi. Hozir ko'rib turganingiz mana bu poliyada 1 yasharlik uzumlar bor. Bular mana o'tgan yilgi ekilgan, tiqilgan qalamchalar. Sovuq urdi-yu, tagidan chiqib, mana 60-70 santimetr, ba'zilari mana 1 metrga yaqin ham bo'lib qoldi. Shularni hozir ko'chat uchun payvand qilib chiqyapman. Payvand novdalari mana bu novdalar. Bu novdalarni mana shu novdani olinganiga bugun xo'p 4-kun. 4-kun. Novdani qanday saqlaymiz? Nech kunda qilsa bo'ladi? Ba'zilar novda so'rayapti, bizga kelguncha so'lib qoladimi deydi. Novda olingandan keyin darhol bariklari yulib tashlanadi, mana shunday holatda qoldirilib, oddiy lattani namlab, suvini siqib tashlab, shunga o'rab qo'yib, salqinda tursa, quyosh tegmaydigan salqinda tursa, to bir hafta davomida ba'zida endi 10 kun desam kimdir ishonmaydi, 10 kungacha qilamiz. Endi bir hafta davomida mana shularni olib payvand qilsa bo'laveradi. Payvand haqida juda ko'p savollar bo'ladi. Bitta videoda hammasini aytib o'tish qiyin. Men hozir videoni yaxshilab kuzatinglar, nimaga ko'karmayapti payvandlar? Nima qilish kerak ko'karish uchun degan savollarga iloji boricha javob berib ketishlikka harakat qilaman. Hozir daraxtlarni sovuq urdi. Endi iloji boricha tagidan chiqqanda parvarishlab, o'sha sal 1 metrroq bo'lganda o'shalarga payvand qilib, o'shani tarbiyalash kerak bo'lyapti. Lekin hali daraxtlarni kesishga shoshilganimiz yo'q. Sababi yana bir saratonda yana ko'klashi mumkin. Qora nov zanglardan novda chiqsa, tez ketadi, ko'klab qolishi mumkin. Agar ko'klamasa, o'shanda daraxtlarni kesishga to'g'ri keladi. Payvand qilish qanday bo'ladi? Siz mana bunday novdalarni, payvand novdalarini olganingizdan keyin sizda tajribangizga bog'liq. Qanday tez qilsangiz, agar masalan mana shu novdalarni kesib olasiz. Mana tayyorlab. Mana bu uchrog'i yumshoq bo'lganligi uchun olmasligi mumkin. Bundan uchi. Mana buni ham olishi mumkin. Tagidagi mana novdani va tag qismi mana ma'lumki bunga 4 kun bo'lganiga tagi qurib qolgan, lekin mana shuni shunday olib tashlaysiz, mana svejiy turibdi. Buni mana shunday qilib tayyorlab olaman men novdalarni. Mana bu ichki qismi yumshoqlik qiladi. Bu issiqqa dosh bermaydi, qurib qoladi. O'shaning uchun buni qilmaymiz. Mana shu tayyorlangan novdalarda mana kim qancha kuchi yetsa tayyorlab olsa bo'laveradi. Men 200 ta, 250 ta mana shunaqa novda tayyorlab olib, bir kunda shuni payvand qilib chiqaman. Keyin buni payvand qilish qanday bo'ladi? Xo'p. Hozir sizlarga bittasini ko'rsataman. Yaxshi e'tibor berasizlar. Payvand novdaga olingan novda qanday desam aka, mana mana undaqa novda olinsa bo'lmaydi. Barg tagidan chiqqan uncha bachki shuncha o'sib qolgan bo'lsa bo'lmaydi. Chunki bu qurib qolishi mumkin. O'shaning uchun mana pindigi kichikroq bo'lsa yaxshi bo'ladi. Buni kamida 2 cm pona shaklida yuvib olish kerak. Xo'p. Bir tarafini oldik. Ikkinchi tomonini. Mana shunday shaklda kesib olingandan keyin bu solinadigan ko'chatni, ya'ni mana shu bo'lsa, buni holatiga qaraysiz, mana ko'chatning holatiga qaraysiz. O'zi ma'lum, yaltirlab turadi bo'sh joyi. Qatigan bo'lsa, oqshayib, qurganligi, hali ichi qatib qolganligi ma'lum bo'lib turadi. Biz shuni yumshoqroq, suvliroq joyidan kesib olamiz. Mana bemalol mana uni tagidan qilsak ham bo'lar ekan. Bu ham qatmagan. Mana shuni
Bunu yoru olamız ortasından. Ortasından yoru olingende şunun arasındaki itibar veriş gerek ki. Mesela bana bu 2 cm pona kılındı. 2 cm pona kılındı. Bana bu arıkça yoru olgen arıkçamız 2,5 cm olsun. Yani bana kesilgen joyu bunu içine kırıp geçişlik gerek ola. Komulup geçiş gerek. Ana. Ana şimdi holatda bo'lish kerak. Keyin mana bu novda qalinroq bo'lib, bu ingichkaroq, yo bu ingichka bu qalinroq bo'lishini farqi yo'q. Qanday bo'lsa ham olib ketadi. Faqatgina mana bu novdaning ichi oqarib qatib qolmagan bo'lishi kerak. I mana bu qalamchamiz ham qatib qolmagan bo'lishi kerak. Qatib qolgan qanday bo'ladi? Hozir mana uni ko'rsataman. Masalan, mana bu mana ichi suvlik. Bitta endi hali yosh hamma nihollar qatib qolgani yo'q. Agar qatib qolsa, uni o'rtasi oppoq bo'lib, paxtaga o'xshab qoladi, suvi yo'q bo'ladi. Uni olib ketishi juda qiyin. 80-90% olib ketmasligi ehtimoli katta. Endi buni o'ragani mana bu oddiy shakar salafani. Shu shakar salafandan foydalanaman men. Stretch salafanda, stretch klyonkada ham o'rasa bo'laveradi. Sharoitga qarab men shunga o'rganganman. Bu birinchi tak qismini kesib tashlanadi. Shunda 3 ga bo'lib olinadi bu qolgani. Mana 3 ga bo'lib olindi. Shuni olib bittadan shunday ochasiz. Bitta bo'lasiz. Mana buni o'rashdi. Yaxshilab o'rgatay. Bu qalamchani o'rayotganda avaylab mana bu tagidan chiqqan joyi mo'rt bo'ladi. Shuning uchun biz sal oldin buni tozalab qo'ygandik. Barglarni olib qo'ysangiz, shamol tegib qatib turadi bu. 3-4 kun mana shunday tursa, keyin mana bu mo'rt bo'lmaydi. O'rayotganda sinib qolishi mumkin. Shuning uchun 3-4 kun avval tagidagi shoxlarni, o'tlarni tozalab shamolga pishirish kerak kaltayni. O'rayotganda iloji boricha salafanni yoyib o'rash kerak, yoyib, qisib, yoyib bo'lgandan keyin mana bunday qilib ip qilib har xil joydan tepadan pastga yoki pastdan tepaga qilib baylab qo'yiladi. Mana shu holatda bo'ldi, bu bitti. Endi bu payvandimizga bir kun, ikki kundan keyin tagiga suv ochamiz. Yana bir hafta o'tadi oradan. Bir haftadan keyin bir xabar olamiz. Mana bu tagidan, bargini tagidan mana bu bachkilar chiqadi. Shoxlar chiqadi, pindiklar yorib chiqadi. Buni biz olib tashlaymiz. Barg qolaveradi. Buni olib tashlaymiz. Buni tagidan yana chiqishi mumkin. Buni ham olib tashlaymiz. Yana oradan bir hafta 10 kundan keyin yana chiqadi. Chunki har bitta ko'zda to 8 tagacha pindigi bo'lishi mumkin. Shular yorib chiqaveradi. Biz buni olib turmasak, mana bunga ko'karishiga kuch kelmay qoladi. Shu ko'chatdan faqatgina mana shu pindik ko'karish kerak. Bundan tashqari har qanday chiqqan narsani olib turish kerak bo'ladi. Keyin ko'pchilik payvand qilganda uchini o'ramadingiz-ku deydi mana uchini. Aksar holda umuman men deyarli umuman mana shu uchini o'ramayman. Lekin ko'klaydi nimagadir. O'rasa ham zarari yo'q. Sababi men endi ko'p qilaman, hali vaqt bo'lmaydi, vaqt ketadi bunga ham, uchini ham baylab kichkina ish. Mana shunday qilib payvandimiz bitdi. Demak, bu yerda akalar mana ancha ko'chat bor, ko'chatimiz bor. Shularga men hozirda avatar uzumlarni, novdalarni payvand qilyapman. Xudo xolasa kuzda bular pishib, baland-baland tepaga xudo xolasa tepagacha chiqaramiz buni baylab ko'chat holatda. Keyin ayni hozir payvand qilish vaqti. Payvand novdalarini so'rayotgan, mana bundaqa qalamcha novdalarini so'rayotgan akalarimiz. Masalan, mana shu payvand, ya'ni avatar novdasi bo'lsa, qarang, bunda nechta ko'z bor. Mana bu birinchi ko'zni hisoblamagan taqdiringizda, mana buni hisoblamang, chunki tagi qurigan. Bundan keyingi mana bu bitta, bu ikkita,
Bu 3'te, 4'te, mana bu 5'te, 6'te, mana bu 7'nci ahirgi navdanı payvand kımaysız. 6'te pindik var. Lekin biz kimga kerak bo'lsa bunu bir yetganda 4'te, 5'te geçe közü var deb beramiz. Sababı har xilda navdalar. Bazısı da mana shunday 6'te eng kamida mana onu eng maydasini oladigan bo'lsak, mana shunday ham bir 4'te, 5'te var. 1 2 3 4'te mana 5'te ekan. Ko'pchilik kuzatuvchilarimiz O'zbekistondan, O'zbekistondan qalamchasini, avatar qalamchasini so'rayotganlar bo'lsa, kommentariyaga Telegram kanalimda qo'yib qo'yaman silkasini, kirib o'sha yerga yozib gaplashishlaringiz mumkin bo'ladi. Biz agar ko'proq miqdorda bo'lsa, jo'nata olamiz. Kimgadir 2 dona, kimgadir 3 dona kerak bo'ladi. Uni ham xudo xolasa Telegramga o'tib qo'ysalaring gaplashamiz mumkin bir kun O'zbekistonga qalamchalarni olib borib, qaysidir joyda kerakli odamlarga yetkazib berishimiz mumkin. Mana shu mana bularni kechadan avval kuni qildigan. Kechadan oldin kuni ulagandik. Mana. Uchi mana bu uchi qurib qolaveradi-yu. Lekin mana novda agar bu payvand olmasa bir kun qilgan kuningizda o'zida bu so'l mana yergacha so'lib qolish kerak. 2 soat ichida shu so'lib qolmadimi shu novda issiqda? Demak bu olib ketganda belgisi bo'ladi. Mana payvandlarimizning natijasi mana uchi qurib qolaveradi. Uchi qurib to'xtaydi. Keyin mana tagidan hali chiqmabdi. Mana ular chiqishi mumkin asta-asta bir haftadan keyin shular bachki bo'lib chiqib keladi. Mana bu shu payvanddan keyingi ko'kargan holati. Shunaqa gaplar. Bizda asosan hozirda faqat avatar novdalari, Lamborghini Halloween avval bor degandik, ularni novdalari hali kichkina, yetilmagan ham nima desa bo'ladi? Ular cheklangan miqdorda kamroq. Ko'p va'da qila olmaymiz. Avatar so'raganlarga qancha kerak bo'lsa Telegram guruhga o'tib a'zo bo'lib qo'ysalaring kifoya. Mana shunday qilib tozalab chiqamiz. Mana bu tarafi o't masalan aytaylik. Ularda ham o'zi bog'lar sal kichkina. Buni tozalab qo'yib bir sug'oramiz, yana mana bunday bo'lib payvandga tayyor bo'lib qoladi. Shunaqa gaplar. Mana bu tarafda yangi bog'lar akalar. Bu Tojikiston Regar shahri. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.